Assalomu Instagram Momo kolonka yutib olishingiz mumkin. Konkurs e'lon qilamiz. Xullas, Momo kolonkani qana qilib yutib olsangiz bo'ladi. Yangi pakovka Momo kolonka beramiz. Sharti juda ham oddiy. 110 dollarlik kolonkani sovg'a qilamiz. Agarda mana mana shu sabuferni mana mana shu holatda 30 sekund ushlab tursangiz, Momo kolonka yutib olishingiz mumkin. Qanday bo'ladi Momo kolonka? Mana mana shu kolonka bir juft yangi pakovka palak qilamiz. Faqat sabuferni 30 sekund ko'tarib turishingiz kerak. Qani aziz, ko'tarchi 30 sekund ko'tara olasan? Tekis ko'tarib tur. Sen berasmi? Ha, beraman. Ko'tar. 30 sekund turishim kerak-da, ha? Ha. Xullas, iloji bor buni. Ko'tarib tursangiz bo'ladi. 30 sekund katta juda uzoq vaqt emas. 20 sekunddan oshdi. 25, 26, 27, 28, 29. Qonki alonki ol senga padarki. Menga. Buni yutdim-mi? Xullas, hankar sanatga kelinglar. Yangi yilga sovg'amiz bor.